Hammaga salom do'stlar. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Xullas, men obunachilarim. Yaxshimisizlar? Xo'p, bugun biz sizlar bilan bir nomini bilmayman-u, ajoyib bir narsani ko'ramiz. Ya'ni deyman, bilmadim xullas do'stlar. Oxirigacha ko'rsanglar bilasizlar do'stlar. Juda ham qiziq ketadi. Qarang. Xullas, mana boshladik. Xullas, birorta uymi, biror narsaga qo'ysana bo'ladi. Mana xohlagan blokingni tagiga qo'yasizlar. Xullas, uyning tomiga endi qanchalik kattaligi o'zingizga bog'liq. Ko'payib ketmadim. Hop. 1 2 3. Mana judayam ajoyib narsa bu. Men endi 3 tagina obunachiga erishdim. Iltimos, like va obunani bosib qo'yinglar. Xo'p, mana qilichga bors, xullas. Mana u qilichni bossanglar, mana kiradi. Keyin mana u svetni olasizlar. Keyin bunday qo'yib chiqasizlar. 2 ta blok tashlab qo'yasizlar. Xohlasanglar bitta tashani baribir mana oxirida bilasizlar. Xo'p, mana. Keyin bizga mana u kerak bo'ladi. Xo'p, mana u va mana u kerak bo'ladi. Xo'p, alohida o'zini narsasi. Xo'p, endi biz ne qilamiz birinchi? Mana shunaqasini svet atrofiga qo'yib chiqaverasizlar. Svetni xo'p. Mana shunaqasini ham bo'lar ekan. Mayli. Shunchalik ham xomtama bo'lamanmi? Bag'rini bitta mana, do'stlar. Mana. Mana. Yog'ini tezlashtiradigan qilsa ham bo'ladi. Tez ham bo'lmasligi kerak. Tez bo'lsa kuchga ketadi. Hop, ana. Keyin mana shu yerga qo'ygim keldi. Xohlagan tarafini qo'ysana bo'ladi. Da. Nimaga bunaqa cheska bo'lmaydi? Mayli, mana bundan qo'yaman. Ana. Ana. Va ana. Xo'p, keyin bir ikkita atiga bo'ladi. Keyin mana birinchi buni qo'yib yuborasizlar. Yurib ket, yo'qol. Qanaqa jinnilik ketyapti? Mana orqamga keting bu bo'ldi. Ana. Xo'p, mana qaranglar, qaranglar. Qanday go'zal. Ikkitasi ko'plik qilar ekan. Voy. Bitta. Mexanizmingga seni. Ana, qarani. Tuz bo'ladi. De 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 din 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 dish. Ha, bak bo'lyapti menda. Sizlarda bo'lmasa ham kerak endi. O'zingizga yarasha qilib yopsanglar bo'ladi mana. Ha, nu hammasi yaxshi. Qanaqa yaxshi deydiganlar ham bor endi. O'zingizga bog'liq. Men ikkita qildim tezlashtirib. Orqasidan tezlashtiradigan qilsa bo'lardi-yu, men adashib ketdim. Ya'ni mana bu yerni qilmasdan, mana bu yerga o'zi bitta yetadi demoqchi edim. Tushunmagan bo'lsanglar. Biror bir uy tepasiga ham o'zingizga ham do'kon ochgan bo'lsangiz, do'kongami, bir bittasiga bo'laveradi do'stlar. Ha? Voy, o'zingizga havola bu yog'i endi. Manda emas ayb. Ana do'stlar. Sizlarga zo'r ideya topdim. To'g'rimi? Ha. Ustini yopib berasizlar. Men videoni minuti ko'payib ketadi. Minut, ya'ni xullas, aytgancha Master Good kanali, Master Good. Yana biror bir videoyimni ko'rmoqchi bo'lsanglar, nu Master Good kanali. Master Good. Obuna bo'lib qolinglar, sizlardan iltimos, like bosish esdan chiqmasin va obuna. Xayr.